Muhammad al-Xorazmiy nomidagi axborot kommunikatsiya texnologiyalariga ixtisoslashtirilgan maktabda Seeds for the Future loyihasining yopilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbir maktab o'quvchilari va IT universitetlarining talabalari uchun hakaton bilan yakunlandi. Future Seed is Huawei's. Huawei O'zbekistonda IT sohasi kadrlarini qo'llab-quvvatlashda davom etmoqda. Bizning Seeds for the Future loyihamiz nafaqat texnologiya sohasidagi innovatsiyalarni chuqur o'rganish, balki yoshlar salohiyatini kengaytirish imkonini beradi. Bugun dastur doirasida Muhammad al-Xorazmiy nomidagi axborot kommunikatsiya texnologiyalari maktabi bilan hakaton o'tkazilmoqda. Loyiha ishtirokchilarini tabriklaymiz va IT universitetlari talabalariga dasturda faol ishtirok etganlari uchun minnatdorlik bildiramiz. Muhammad al-Xorazmiy nomidagi axborot kommunikatsiya texnologiyalari maktabi bilan birgalikda ushbu loyiha doirasida navbatdagi tadbirni o'tkazishdan mamnunmiz. Huawei jamoasiga talabalarimiz va o'quvchilar bilan hamkorlik qilib ularni qo'llab-quvvatlaganidan xursandmiz. 1-8 noyabr kunlari Huawei kompaniyasining O'zbekistondagi ofisi 25 nafar talabani gibrid formatda o'qitdi. 2021 yilgi dastur doirasida Huawei'ning Xitoydagi shtab-kvartirasi bilan jonli muloqot qilindi. Shuningdek, Kremniy vodiysining IT kompaniyalari tajribasi, Xitoy madaniyati va an'analari bilan tanishish imkoniyati yaratildi. Bundan tashqari, Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi tomonidan O'zbekistonning barqaror rivojlanishi va bu jarayonda raqamli texnologiyalarning o'rni mavzusida ma'ruza tashkil qilindi. Talabalar raqamli texnologiyalarni joriy etishning muvaffaqiyatli namunalari bilan tanishdilar. O'quvchilar Seeds for the Future loyihasi boshlanishidan avval O'zbekistondagi Huawei ko'rgazma zaliga taklif etildi. Bugun esa biz loyihaning yopilish marosimini o'tkazmoqdamiz. O'qish davomida talabalar ilg'or texnologiyalar bilan tanishish va kompaniyaning Shenzhen shahridagi ko'rgazma zaliga virtual sayohat qilish, xalqaro ekspertlarning ma'ruzalarini tinglash, shuningdek o'z loyihalarini ishlab chiqish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bu dastur Huawei kompaniyasi tomonidan uyushtirilgan va O'zbekistonda joylashgan IT-ga ixtisoslashgan 4 universitet talabalari bilan birga 8 kunlik o'quv dasturi bo'lgan. Bu dastur davomida biz 5G texnologiyalari, cloud computing, sun'iy intellekt sohalari bo'yicha o'z bilimlarimizni mustahkamladik, o'rgandik, undan tashqari yangi do'stlar orttirdik, sovg'alar oldik. Men juda ham xursandman. Bu dastur bizga juda ham ko'p narsalar berdi va dastur tugagandan keyin biz Huawei kompaniyasiga sotrudnik sifatida qo'shilish imkoniyatiga egamiz. Ma'lumot uchun Seeds for the Future bu Huawei kompaniyasining global korporativ ijtimoiy javobgarlik dasturidir. O'tgan yillarda 50 nafar O'zbekistonlik talaba dastur bo'yicha Xitoyda tahsil oldi. 2017 yilda O'zbekistondan Seeds for the Future loyihasining 4 nafar ishtirokchisi Pekinda bo'lib o'tgan Bir makon bir yo'l xalqaro sammitida ishtirok etish uchun taklif etilgan. 2020 yilda pandemiya sababli loyiha onlayn rejimga o'tdi.